Sanjarboy, jigar, orqamda turgan hovlini ko'ryapsizmi? 4 etaj, tepasida townhouse ham mavjud. Shuncha ishlab pul yig'yapsiz, ushbu pullarni endi ishlatadigan vaqti keldi, bosib yuboradigan joyi lekin. Na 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 diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a hustler. Na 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 diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a. Opajonlarimiz uchun juda ham komfortli bo'lgan oshxonasini ko'rishingiz mumkin. I told you give me a minute and I'll be right back. 50 million. Hoji aka, ushbu hovlimiz 4 etajdan iborat bo'lib, tepa qismi terrasasi ham mavjud, pasti esa полностью podval qilingan. Общий площади 480 kvadrat metr tashkil etadi. 7 ta xonasi mavjud. Kamdan kam uylarimizda yotoqxonasiga санузел qo'yiladi, azizlar. Ushbu hovlimizda ikkita yotoqxonasida ham санузел mavjud. Of a hustler. Na na Ushbu hovlimizda terrasasini bitta kattaligini ko'ring, shaharni полностью ko'rib turasiz bu yerda. Marhamat. When he pull Sanjarboy, hovlimizni ko'rdingiz, juda ham chiroyli. 4,5 sotixdan iborat bo'lib, narxi 390 ming edi. Siz uchun narxini 370 ming qilib qo'ydim. Shoshilib qoling, ushbu hovlimizni klientlari juda ham ko'p.